Keyin kelasi to'qnashdi. Og'darilib ketdi men tarafga qarab. Hozir siz tasvirda ko'rgan ushbu yo'l transport hodisalarining barchasi haydovchilarning tajribasizligi, belgilab qo'yilgan yo'l harakati qoidalariga amal qilmasligi natijasida yuz bergan. Aynan mana shunday holatlarni oldini olish va turli qoidabuzarliklarga yo'l qo'ymaslik hamda o'z vaqtida aniqlangan qoidabuzarliklarga nisbatan tegishli tartibda chora ko'rish maqsadida Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida kuchaytirilgan red tadbiri o'tkazildi. Marhamat qilib hujjatlaringizni tanitsiz. Red tadbirda inspektorlar haydovchilarning qoidabuzarlik sabab kelib chiqqan, o'z vaqtida to'lanmagan qarzdorliklaridan tortib, avtomobil boshqarish huquqini beruvchi me'yoriy hujjatlarini sinchkovlik bilan ko'zdan kechirdi. 12 kun muddatingiz bor ekan, borib to'lab qo'ying. Harakat xavfsizligini ta'minlash va sodir bo'lishi mumkin bo'lgan avtohalokatlarni oldini olish maqsadida o'tkazilgan red tadbirda transport vositasini boshqarishni bilsa-da, yo'l harakati qoidalaridan bexabar. Bu ham yetmaganidek, hali haydovchilik guvohnomasiga ham ega bo'lmagan, haydovchi deb atashga ham noloyiq bo'lgan, endigina 16-17 yoshni qarshilagan bolakaylar transport vositasini bamayli xotir boshqarib kelayotganlarida inspektorlar tomonidan to'xtatildilar. Meni travam uydetdi-ki. Hop. Nima qilay? Haydovchilik guvohnomasi yo'q, yo'l harakati qoidalaridan bexabar, hech qanday tajribaga ega bo'lmagan farzandiga avtomobil kalitini ishonib topshirayotgan ota-onalar uchun nahotki farzandlarining ertangi kuni, kelajagi, uning sog'ligi ahamiyatsiz bo'lsa, chunki yo'llarda sodir etilayotgan o'lim bilan bog'liq avtohalokatlar aynan tajribasizlik, belgilab qo'yilgan yo'l harakati qoidalariga amal qilmaslik oqibatida kelib chiqmoqda-ku. Nima sababdan siz transport vositasini haydovchi guvohnomasi Uydagilari sizga berdi transport vositasini boshqarish. Sizga hali boshqarish huquqi yo'q-ku, nimaga bunday? Avtomobil kalitini xotirjamlik bilan haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan farzandlariga berib, uni boshqarishga ruxsat berayotgan ota-onalar. Ko'zingizni kattaroq oching, yo'qsa ertaga kech bo'lishi mumkin. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.